Boy, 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 boy. Yurtdoshlar, qaranglar, tandirdan прямо issiq, xudo xolasa. Bismillah, yeb ko'ramiz. Xudo xolasa, yurtdoshlar, pisandina javob, ko'rib turibsizlar. Orqasidan qaranglar. 1 gram doshi yo'q, yurtdoshlar. Javob beramiz. Milliy tandirlar, xudo xolasa, Yangiariqda, Avaz o'tarda bo'ladi, yurtdoshlar. Eksklyuziv zamonaviy tandirlarni e'tiboringizga havola qilamiz. Xudo xolasa, Adham aka, boshdan ishlaringiz xayrli bo'lsin, barakali bo'lsin. Necha yil garantiya berasiz bu tandirlarga? Tandirimizga 1 yil garantiya beramiz. 1 yil pisandina javob, to'g'rimi? Javob 1 yil. Ini sifat pul to'laysizlar, yurtdoshlar, xudo xolasa, zamonaviy tandirlar, ajoyib yangiliklar bilan chiqib turibmiz. Yangiariq tumani, Avaz o'tardamiz, yurtdoshlar. Adham bekamizdan shunday zamonaviy tandirlar, xudo xolasa, 80 lik razmer, 70 lik, 60 lik, 50 lik razmerlar, xudo xolasa. Razmerimiz bor. Bu ko'rib turganingiz, xudo xolasa, 80 lik razmer. Avo, katta tandir. Ko'chma tandir bo'ladi, yurtdoshlar, oyoqlarida ballonlari bo'ladi. Hozir ko'rib turibsizlar, yomg'ir погода, yomg'ir yog'gan taqdirda panoga bemalol opa singillarimiz ham o'tirib biladi buni. Ko'rib turibsizlar, yonida подарка larni qo'shib beramizmi, og'a? Avo, shu ko'rib turgan hamma narsangiz bonus ichida. O'tgan videomizda 80 lik tandirlarni 15 tane Xorazm cho'rak sig'adi, 180 dana somsa sig'adi. Onun tandirimizni, yurtdoshlar, 2,5 million so'mdan qo'yib berdik. 2,5 million so'mdan qo'yib berdik. Endi necha so'mdan qo'yib Xudo beramiz? xolasa, 2 million 300 ming so'mdan qo'yib beramiz buni. 2 million 300 ming so'mdan. 2 million. Yonida nolarni qo'shib berasiz, og'a? Shu ko'rib turgan katta ko'zasi, hozir 3 litrlik ko'za qo'shiladi. Avval kichkina ko'za Tamam, qo'shib kichkina berdik. qo'shib 700 lik, hozir 2 litrlik katta ko'zasi tekinga bo'ladi, Tekinga yurtdoshlar. bo'ladi. Yonida rapidasi бесплатный. Rapidasi, avo. Setkasi бесплатный. Baliq, tovuq, steak Avo. pishirmaga setkasi, Somsalar uni, kanaki, somsa, kanaki, cho'lpisi Avo. бесплатный bo'ladi. Kosa somsaga 2 dana kosasi ham tekinga bo'ladi. Bu palov tovoq ham qo'shib berdingiz, og'a? Tovoq ham qo'shdik, kattasini yana. Yanında бесплатный. Бесплатный. Ine, undan tashqari, yurtdoshlar, birinchi Adham bekamizdan 15 tana tandir xaridorini shunday 2 litrlik paxta moylardan palov yemak, xudo xolasa. Avan, ulan. Hammaga nasib etsin. 2 million 300 ming so'mdan 80 lik tandirlarni olsanglar bo'ladi. Endi 70 lik razmerdan necha so'mdan qo'yib beramiz? Bulan o'tgan videoda 2 milliondan qo'yib edik. Bu safar 100 ming so'm скидка ketadi. 1 million 900 ming so'mdan доставка si bilan 1 million 900 ming so'mdan 1 million 900 ming so'mdan yonida shu ko'rib turgan narsalaringiz hammasi tekinga bo'ladi. Доставка, установка Xorazm, Qoraqalpoq bo'ylab mutlaqo tekinga bo'ladi. Bundan kichkina bo'lgan razmer 60 lik. 60 lik razmerni bahosini necha so'mdan qo'yamiz mana? 1 million 600 dedik, 1,5 dan qo'yamiz. Takiz hammasi. 1,5 million so'mdan. Komplekt набор lari, доставка si hammasini 1,5 milliondan qo'yamiz. Yurtdoshlar, aka ko'rsin, qaranglar. Nollar. Qip-qizil chiqib turibdi, yurtdoshlar. Qaranglar, orqalaridan qarang, 1 gram dosh yo'q. Qaranglar, duzini. Xudo xolasa, bu og'alarimizdan keyin eksklyuziv tandirlarni Kerak. Namak, duz, shamavalash umuman kerak emas, Tayin yurtdoshlar. bo'lib boradi. Tayyor. Moy tuzi hamma urilib boradi. Ine. Pastda telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz. Bemalol bog'lanaverasizlar. Adham bekamimizni likelarni ayamizlar, eng yaxshi ko'rgan do'stlarga bu videomizni tashlab qo'yasizlar.